Mamlakatimizda iyun oyi yoshlar oyligi sifatida e'lon qilindi. Oylik doirasida ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar, bayram tadbirlari va turli shoular, sport musobaqalari, tanlovlar o'tkazilmoqda. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida bo'lib o'tayotgan ushbu tadbirlarning navbatdagisi Xorazm viloyatida tashkil etildi. Yoshlar oyligi tadbirlari Jasorat maktabi o'quv yig'inining 2-chi mavsumiga start berilishi bilan boshlandi. 10 kun davomida Urganch shahridagi harbiy qismda bo'lib o'tgan loyihada uyushmagan va profilaktik turadigan 100 nafar yosh turli seminar treninglarda va sport musobaqalarida ishtirok etishdi. Urganch shahridagi yoshlar markazida yoshlar oyligi doirasida zakot intellektual o'yini bo'lib o'tyapti. Unda oliy ta'lim muassasalari talabalari hamda akademik litsey o'quvchilari ishtirok etyapti. Umumiy hisobda 13 ta jamoa tarkibida 100 nafardan ortiq yosh qatnashyapti va g'oliblik uchun bahs olib borishmoqda. Bilamiz ki bu iyun oyi yoshlar oyi deb e'lon qilindi va biz buni eshitganimizdan juda xursand bo'ldik. Chunki har kuni butun respublikamiz, viloyatlarimiz bo'ylab yoshlarga kerak bo'lgan turli xil loyihalar, o'yinlar uyushtirib kelinmoqda va bularni barchasida faol tarzda qatnashyapmiz. Bugungi o'yin ham juda qiziqarli va maroqli tarzda bo'lib o'tmoqda. Bu o'yinni o'ziga chaqirgan narsa uning ingliz tilida olib borilayotgani hisoblanadi. Zakovat o'yinlarini ingliz tilida bo'lib o'tishi bizni yanada xursand qildi va ingliz tilini yanada chuqurroq o'rganishimiz kerakligini bizga o'rgatib o'tdi. Shuningdek, Urganch shahridagi yoshlar kutubxonasida O'zbekiston qahramonlari kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Ushbu kitobda mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan yurtimiz rivojiga hissa qo'shganlar haqida so'z borgan. Kitob taqdimoti bizga shu bobokonalarimizni eslatib tushimiz, ularni tarixi bilan biz kelajakka qadam qo'yishimiz haqida ko'plab ma'lumotlarni o'rgatdi. Ya'ni biz yoshlar kattalarimizdan o'rnak olamiz, ularning bizga bergan tarbiyasidan biz farzandlarimizga yoki kelajak atrofidagi insonlarga yonimizdagi dugona o'rtoqlarimizga tarbiya beramiz, ya'ni o'rnak bo'lamiz. Bu tadbirlar bizga qanchalik ko'p o'tkazilsa, biz yoshlarga shunchalik ko'p o'rnak bo'lamiz. Urganch shahri markazida joylashgan Jaloliddin Manguberdi xiyobonidamiz. Bu yerda yoshlar oyligi munosabati bilan yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida gala konsert tashkil etilgan. Umuman olganda bu yerga tashrif buyurgan 10 mingdan ortiq aholining barchasining kayfiyati a'lo darajada ekanligini ko'rish mumkin. Bugun birgina misolda ko'radigan bo'lsak, bugungi Urganch shahrida o'tkazilgan yoshlar saylovida ham respublikamizdagi taniqli xushovoz san'atkorlarimiz ishtirokida juda ham katta gala konsert tashkil etildi. O'zbekiston mehridan bahramand bo'layotgan bir yosh sifatida ayta olamanki, men va men kabi tengdoshlarim, do'stlarimga bo'lgan e'tibor va ishonch bizni yanada rivojlanishga, yuksalishga undaydi. Ayni damda yoshlar oyligi munosabati bilan gala konsert shoulari bo'lib o'tiribdi. Bu aynan bizlar, aynan yoshlarimiz uchun tantanali ravishda zo'r motivatsiya bo'ladi. Ko'ngilochar shouni, qiziqarli o'yinlar, festivallar, loyihalar bo'lib o'tiribdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Juda ham zo'r norma aroma. Kino qo'shiq yoqyapti. Bozalar yomar ekan. Qo'shiq yoqadi bizga mana shu qo'shiq. Yoshlar festivali Shovot tumanida ham ko'tarinki kayfiyatda boshlandi. Ijodiy jamoamiz bilan tumandagi Turkiston mahallasida o'tkazilayotgan loyihalar jarayoniga guvoh bo'ldik. Bu yerda mahalla yoshlari o'rtasida 10ga yaqin sport turlari bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tdi. Musobaqalar tanamizni yanada chiniqtiryapti. Ularda qatnashib, katta adrenalin olyapmiz. Bugungi musobaqada ishtirok etayotganimizdan xursandmiz. Yoshlar bilan muloqot qilish, ularning dardu tashvishi bilan yashash bugunning eng asosiy vazifasi bo'lishi kerak. Sababi yoshlarning orzu maqsadlarining ro'yobi ertaga mamlakatimiz ravnaqi, xalqimizning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Ayni shu maqsadda Shovot tumanida o'tkazilayotgan yoshlar festivali doirasida sektor rahbarlari va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Ko'rib turganingizdek, bu yerga yig'ilgan yoshlar nafaqat o'zi, balki hududdagi tengdoshlari uchun ham manfaatli bo'lgan takliflarni, g'oyalarni, tashabbuslarni mutasaddilarga yetkazmoqda.
sektör rahbarlari va yoshlar uchrashuvida faol yoshlar qatorida men ham o'z fikrimni erkin bayon qila oldim. Meni tashabbusim shundan iborat ediki, Al-Xorazmiy avlodlari olimpiadasini o'tkazish. Bu taklifim tuman hokimimiz tomonidan ma'qullandi va Bilimga chanqoq tumanimiz yoshlar o'rtasida iyun oyida bu olimpiadani o'tkazish rejalashtirildi va 30-iyun kuni ushbu olimpiada g'oliblari taqdirlanadigan bo'ldi. Meni taklifim qo'llab-quvvatlanganidan juda ham xursandman. Eng muhimi, uchrashuvda yoshlar tomonidan berilayotgan har bir taklif, ko'rsatilayotgan tashabbus mutasaddilarni ham befarq qoldirmadi. Yoshlar bilan kunda-kun ora tez-tez uchrashishimiz lozim ekanligini bugungi uchrashuvimiz yana bir marta ko'rsatdi. Yoshlarni berayotgan savollari, ularning dunyo qarashi ishonas umuman o'zgarib boryapti. Berayotgan fikrlari juda ham teran. Umuman albatta shu bu uchrashuvlarni to'xtatmasdan ular bilan ham fikr bo'lib, o'rtoq bo'lib, do'st bo'lib albatta ishlarni davom qildirishimiz kerak. Ushbu siz ko'rayotgan suzish havzasida yoshlar festivali doirasida suzish musobaqasi tashkil etildi. Bu jarayon esa o'z navbatida ishtirokchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish va sportga oshno ekanliklarini ham namoyon etdi. Yoshlar oyligi doirasidagi yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiorosi o'tkazilayotgan konsert dasturi ko'rib turganingizdek juda ham yuqori kayfiyatda boshlab olindi, to'g'rimi? Haqiqatan Sug'diyona Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan tadbirlar hududda erta tongdan boshlandi. Yoshlar esa sport musobaqalari, ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlar, intellektual loyihalarda kun davomida faol ishtirok etishdi. Kayfiyatingiz qanaqa? Zo'r, bizning tumanimizda yangi zo'r konsert bo'lyapti. Bunda kayfiyatim juda ham quvonyapti. Bundan konsertlarni ko'proq o'tkazishimiz kerak. Xalqimiz shundan xursand bo'ladi. Albatta, yoshlarimiz ko'tarinki ruhda. Konsert o'qiyaptimi? Ha, ha. Kimni qo'shig'ini ko'proq eshitasiz? Ko'pincha Afroza. Shahnoza, bilasizmi, minglab yoshlarni bir manzilga jamlagan yoshlar festivali juda ham ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tyapti. Tengdoshlarimning kayfiyatini ko'rib, to'g'risini aytsam, men juda ham quvonyapman. Sug'diyona, bu yerda kayfiyati yuqori bo'lmasligining ham iloji yo'q-da, sababi yoshlarning eng sevimli xonandalari, estrada yulduzlari o'zlarining bir-biridan qiziqarli bo'lgan chiqishlarini mana shu yerga yig'ilgan yoshlarga namoyish qilishyapti. Men barcha tengdoshlarimni bunday konsertda ko'proq bo'lsin. Juda ham ajoyib 100% madaniy hayot qolyapmiz. Ichonqalada joylashgan Allomalar muzeyi yoshlar festivalida ishtirok etayotgan yigit-qizlarning ushbu maskanga sayohat ham tashkil etildi. Yoshlarga ushbu muzey ahamiyati bilan birga Ichonqalada joylashgan har bir tarixiy obidalar haqida ma'lumotlar berildi. Festivalning navbatdagi lokatsiyasi Ogahiy ijod maktabi. Bu yerda ko'rib turganingizdek ijodga, adabiyotga, she'riyatga ixlosmand yoshlar o'rtasida mushoira va bahrubay tadbirlari tashkil etildi. Bu jarayon esa ularning qiziqish va intilishlarini yanada oshirdi deyish mumkin. Xivalik yoshlar kutgan eng yorqin jarayonlar Ichonqala majmuasining ota darvozasi oldida gala konsert bilan haqiqiy yoshlik atmosferasini yarata oldi. Ko'rib turibsiz, qanchalik shijoat, qanchalik xursandchilik nimadan dalolat beradi? Bu O'zbekistonimiz tinchligidan, xotirjamligidan. Bugungi festival ma'no mazmuni bilan yoshlarning kelajagi uchun, baxt saodati uchun, vatanimizning tinchligi, xotirjamligi uchun va ertangi yangi yaratilgan sivilizatsiya 3-chi renessansning asosiy poydevori uchun yaratildi desam men adashmayman. Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi bilan hamkorlikda Mening farzandim O'zbekiston faxri anjumani ishtirokchilariga tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. O'zbekistonimizning ertangi kelajagi kimlarning qo'lida? Albatta, biz yoshlarning qo'lida. Shunday ekan, biz yoshlar bu imkoniyatlardan foydalanib, yangi O'zbekistonni birgalikda qurishimiz, uni dunyolarga tanitishimiz kerak. Yoshlar birlashishimiz, bir jon bir tan bo'lishimiz kerak. Shunday ekan, kelinglar, yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik. Taniqli estrada yulduzlari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar, faol yoshlarni taqdirlash marosimi. Bularning barchasi hudud yoshlari uchun yoshlar oyligi tadbirlarining o'ziga xos qismi bo'ldi. Ismingiz nima?
Assalomu alaykum. İsmim Gulmira Ravshanbekova. Hozirgi kunda Ogahi nomidagi ijod maktabining bitiruvchisi va Gulrayhon mahallasida istiqomat qilib kelmoqdaman. Yaqinda viloyat hokimi stipendiyasiga sazovor bo'ldim. Albatta, bu jamiyatimizda yoshlarga bo'lgan e'tibor samarasi deb o'ylayman. Va barcha yoshlarni 30-iyun yoshlar kuni bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Yoshlar festivalining navbatdagi loyihasi hunarmandchilik yo'nalishi bo'yicha kasblar tanlovining viloyat bosqichi bo'ldi. 15dan ortiq hunarmandchilik yo'nalishlari bo'yicha qatnashgan yoshlarga tanlov shartlarini bajarish uchun 180 daqiqa vaqt ajratildi. Natijalarga ko'ra, yangi ariqlik kulollar sulolasining 7-chi avlodi Rahimov Otabek respublika bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Yoshlar festivali doirasida tuproq qalalik yoshlar uchun ham millionlar o'yini bo'lgan futbol bo'yicha mahalla yoshlari o'rtasida musobaqalar tashkil etildi. Tumandagi iqtidorli yoshlarning mantiqiy bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga jalb qilish, intellektual salohiyatini yuksaltirish maqsadida festival doirasida Zakovat intellektual o'yini ham bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi yoshlar festivalining eng yorqin jarayoni estrada yulduzlari Mahliyo Omon va Sevinch Ismoilova ishtirokidagi gala konsert bo'ldi deyish mumkin. Netsam kutmagandim. Xorazmlik muxlislarim juda ham ko'p ekan. Shu fursatdan foydalanib, xorazmlik muxlislarimga o'zimni rahmatimni aytaman. Yoshlar kuni hammaga muborak bo'lsin. Konsert davomida Putnak shahridagi markaziy o'yingohda yig'ilgan tomoshabinlar xonandalarga jo'r bo'lib qo'shiqlar kuylashdi, qiziqarli o'yinlarda ishtirok etishdi. Mamlakatimizda an'anaga aylanib boryapti. Har yili iyun oyi yoshlar oyligi deb e'lon qilinadi. Yoshlar ishlari agentligi va bir qator vazirlik va idoralar bugun respublikamizda barcha hududlarida turli xil targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirishmoqda. Xorazm viloyatining eng chekka hududlaridan biri kecha Xivada bo'lgan bo'lsa, bugun Tuproqqala tumaniga ham tashrif buyurganmiz. Bu yerda o'sha san'atkorlar, xalqimiz ardog'idagi e'zozdagi insonlar, targ'ibotchilar bugun yoshlarning kayfiyatlariga yana ham kayfiyat ulashmoqda. Men o'ylaymanki, bunday bayramlar, bunday festivallar, bunday sayillar haqiqatan ham tinch va osoyishta vatanimizga yarashadi. Xalqni xursand qilayotganimdan, muxlislarimizni xursand qilayotganimdan juda ham xursandman. Konsert dasturi yoqyaptimi? Ha, juda ham yaxshi mazza qilyapmiz. Konsertni eshitib, juda ham xursandman. Hamma xursand, yaxshi kayfiyatdamiz. O'zbekiston yoshlari! Tom ma'noda Xorazm viloyati mezbonlik qilgan yoshlar festivali ko'plab iste'dodlarni kashf etdi. Yangi O'zbekistonning yangi yoshlarini bir maqsad ostida birlashtirdi.